Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bilivirus kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va do'stlaringiz ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Do'stlar, agarda oranizda semizlik yoki yaralikdan aziyat chekayotganlar bo'lsa, tanadagi oqdog'lardan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, to'kilib ketgan sochlarni qaytarib, soqolni butunlay o'stirmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Mahsulotlarimiz kafolatlangan. Inshaalloh shifo topasiz. Yahudiylarning yig'lash devori, ya'ni Sulaymon alayhissalom qurgan masjid. Quddus bu shahar 3 ta din uchun juda ham muqaddas sanaladi. Bizni dinimiz va yahudiylar va nasroniylar uchun juda ham muqaddas bir shahardir. Bu yerda juda ham katta janglar bo'lgan. Shaharni qo'lga kiritish uchun bu shaharni ba'zan yahudiylar va ba'zan rumlar hukmdorlik qilishgan. So'ng Hazrati Umar davrida bu shahar musulmonlar hukmdorligiga o'tgan. So'ngra bir necha yillardan so'ng nasroniylar to'planishib, katta jang natijasida shaharni qo'lga kiritishgan. So'ng Salohiddin Ayubi yana shaharni qaytarib olgan. Xullas, bu shahar uchun ko'p janglar bo'lib o'tgan. Endi keling, nega bu shahar 3 ta din uchun muqaddas sanaladi? Shu haqida ma'lumot beraylik. Shaharni boshlanishi Ibrohim alayhissalom hayoti bilan bog'liqdir. Ibrohim alayhissalom 3 ta dinda muhim payg'ambar sanaladi. Bu shaharda Davud alayhissalom, Sulaymon alayhissalom yashaganlar. Hozirgi yahudiylar ibodat qilayotgan joylari ilgari katta bir ibodatxona bo'lgan. Bu ibodatxonani Sulaymon alayhissalom qurganlar. So'ng rumlar bu ibodatxonani buzib yuborishgan va undan bir devor qolgan. Aynan shuning uchun yahudiylar bu yerda yig'lashadi. Bu yahudiylarni ibodatxonasida g'alati narsalar sodir bo'ladi. Ba'zan tosh o'ziga o'zi og'anab tussa, ba'zan devordan ilon paydo bo'ladi. Ko'p odam aytishi mumkin, nega bu ibodatxonani qayta tiklashmaydi deb. Sababi yahudiylar hali ham Masihni kutishyapti. Alloh bizga Masihni yuboradi va u bu ibodatxonani qayta tiklaydi deyishadi. Qolbuki Masih Iso alayhissalom edi. Ular Iso alayhissalomni Masihligiga ishonishmadilar. Nasroniylar uchun muqaddas bo'lganining sababi bu yerda Iso alayhissalomga tegishli ko'p xotiralar bor. Bizga muqaddasligi aynan shu shahardan Rasululloh alayhissalom Meroj kechasi osmonga ko'tarilganlar. Undan tashqari Ibrohim alayhissalom, Davud, Sulaymon, Yahyo, Iso alayhissalomlar yashagan shahardir bu yer.